Mana shu qo'chqorimiz sotuvda. Mana rang holatlari tiniq. Mana orqa dumba holati ochiq. Mana. Qo'chqorimiz badallari qalin, semiz. Ikki tish bo'lgan. Yosh. Boqaman deganlarga mana tish holatlari. Qo'ylarga qo'shishga, boqishga zo'r. Mana ikki tish. Shu qo'chqorimiz sotuvda. Mana oldi holatlari, oldi to'shlari. Keyin rangi tiniq, tozasidan so'raganlarga. Qo'chqorni oldiga yem tashlab, maza qilib, tomosha qilib o'tiradigan variantdan. Sotiladi qiziqqanlarga. Mana dumba holatlari. Qo'chqor yeb ichish sog'ligi garantiyali. Mana badani holati. Mana shu qo'chqorimiz sotuvda. Mana yuz tiniq. Biron joyda bir aybi, bir nuqta qora dog'i yo'q. Chiroyli qo'chqorimiz.